Però aí depois diz que a gente pode ser feliz. Cop. Cop. Sumna. O zaman şun, yol kuramimizga 1.5 million ketadi oyiga. Sevimli jamoangizni qo'llab-quvvatlash Mostbet bilan. Kod Mostbet. Har doim yoqimliroq. Yevro o'yinlarining jonli efirlarini tomosha qiling va har kuni kafolatlangan sovrinlarga ega bo'ling. Mostbet har qanday yutuqni to'laydi. Ha, endi u yo'qni o'zim bilaman. Ko'pda hisoblab ko'rmaganman, lekin ko'p. Kamida bir 15 milliongacha boradi. Qatta emasmi chapimni? Dadam. Ana 15 million? Da, ketadi, chunki qizlar bilan o'tirish yoki da biror bir joyga aylanish, unaqa narsalar ko'p bo'ladi. O'shaning uchun ketib qoladi baribir. Rahmat. Qornim og'rib qoldi bu qiz gapini eshitib. 15 milliondan 15 ming tejab qolib, bitta shampun oling sochingizga. Dadasi ham bu videoni ko'rib, quyetib qolsa kerak. Xotinni chaqirib, "Mana aytayaptim-yo, sen o'ynashing bormi?" dedi.